Bizni do'konimizga yangi tovarlar keldi. Endi deyarli barcha telefonlarga aksessuarlarimiz mavjud. Manzilimiz Yakatut Centerda joylashgan Sarbon kafesi va mazali pitsalari va fast foodlari bilan tanilgan o'sha qadrdon Mini Food kafesini oldida joylashgan 3 ta 5 do'koni. Bizda mashinangizga avtosug'urta, доверенность, jarima ballarini haydovchilarga rasmiylashtirish va yagona darcha xizmatlari mavjud. To'yga taklifnoma chiqarishni ham yo'lga qo'ydik. Undan tashqari barcha kompaniyalarning sim kartalari, telefonlarni barcha turiga Redmi, Honor, Samsung, iPhone deysizmi, hammasiga oyna стекло si mavjud. Ayniqsa iPhone telefonlariga original зарядник lar va fleshkani iPhone telefoningizga ulab beruvchi переходник lar kelgan. iPhone va Samsung, Redmi telefonlar uchun AUX kabellar, Samsung telefonlariga esa original зарядник lar, tez quvvat beruvchi original kabellari ham mavjud. Mashinangizga 220 tokdek kuchli super tezkor mashina зарядник larini chempionlari ham faqat bizda. Do'konimizga tashrif buyuring va barcha sizga kerakli mahsulotlarni xarid qiling.